Hammaga salom. O'zbekiston Fransiya terma jamoalari o'rtasidagi bahs yarim final bahsi. Demak, Fransiyadan to'pni olib qo'ydik. Va pas. Pas esa noaniq va O'zbekiston egallab oldi to'pni. Hozir gol. Gol. Yaxshi, Abduxoliqov. Demak, Fransiyada to'p. Qanotga orqaga qaytish kerak. Va afsuski Kylian Mbappe hozir gol urib qo'ydi bizga. Bitta hujum, bitta gol Kylian Mbappe. Yaramaz bir pas o'zingni bosib tursang bo'ladi-yu. Oldin to'pga da'vogarliging keyin zavol qo'rasan. Va xatoga yo'l qo'ydi. Gol! 2-1. 2-1. Ular Benjamin Pavar. Luka Din. Hozir Mbappeda. Va vay ablahi. Oshir, yaxshi. Gol! Shomurodov. Oxiri urdik-a, oxiri urdik. Ketma-ket hujumlar. Hozir hujum qilishga yo'l qo'yish kerak emas bularni. Sha! Gol! Va biz chorak finaldamiz. Final deganim qanaqa chorak final? Masharipov. Yes, final. Final. Demak, keyingi dasturlarimizda uchrashguncha xayr. Finalda kim bilan uchrashuvimizni ham hozir spoiler qilamiz. Finalda kim? Finalda Portugaliya bilan o'ynaymiz. Portugaliya Polsha qarshi yarim finalga chiqdi. Demak, keyingi dasturimizda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.